Buxoroga ko'p qatnaysizmi? Ha. All Comfortda bo'lganmisiz? All Bo'lganman, Comfortda bo'lasiz har bo'lganman. doim. Qulayliklari qanaqa sizga? Judayam ajoyib. Shu yo'lovchilarga sharoitlar zo'r. Xursandmiz, mana elimizni Xursandsiz. xizmatida. Tez yetib boramiz, qulay. Bizani sahifamizga obuna bo'lganmisiz, Instagram sahifamizga? Yo'q. Bizani sahifamizga obuna bo'lib qo'ying. Xo'p, mayli. Rahmat kattakon. Yaxshimisiz? Buxoroga ko'p qatnab turasizmi? Man Buxoroga yurmayman, man Termizga ko'p yuraman o'zi. Termizga yurasiz. Termizga All yuraman. Comfortda. Qulayliklari qanaqa? Zo'r, a'lo darajada. Yoqadimi? Zo'r. Ko'z tegmasin. Xo'jayinlar ham, haydovchilar ham muomalasi yaxshi. Bizani sahifamizga obuna bo'lganmisiz? Yo'q, bo'lmagan. Obuna bo'lib bizani Bo'ldi, kuzatib turing. Rahmat kattakon. Buxoroga ko'p qatnab turasizmi? Ha, qatnab turamiz. All Comfortda bo'lasiz har doim. All Comfortda. Qulayliklari qanaqa sizga, yoqadimi? Qulayliklari yaxshi, yoqadi. Yo'lda qiynalish yo'qmi sizga? Yo'q, qiynalish yo'q. Qiynalish, Yo'q. Hozir xullas, komforti yaxshi. Yaxshi, a'lo darajada. Bizani Instagram sahifamizga obuna bo'lganmisiz? Bo'lganmiz. Bizani Instagram sahifamizga obuna bo'lganlar. Bizga obuna bo'lganingiz uchun bu sizga. Rahmat, sog' bo'linglar. Buxoroga ko'p qatnab turasizmi? Ha, ko'p qatnaymiz. All Comfortda bo'lasiz har doim. Qulayliklari qanaqa? Sizga Zo'r, yoqadimi? ajoyib, juda yoqadi. Qiynalishli bo'lmaydimi? Yo'q, yosh bolam bilan qatnaymiz har doim. Yosh bola bilan qatnaysiz. Komfort yaxshi. Zo'r. Bizani Instagram sahifamizga obuna bo'lganmisiz? Yo'q, ha, endi obuna bo'laman. Obuna bo'lib qo'ying, sizga aka 45 suvlardan beraman. Rahmat. Buxoroga ko'p qatnaysizmi? Yo'q, Buxoroga emas, Navoiyga. Navoiyga ketamiz. Navoiyga qatnaysiz. Xuddi shunday. All Comfortda yurasizmi ko'p? Qulayliklari qanaqa? Qulay, yaxshi. Yaxshimi, yoqadimi? Yaxshi, yoqadi. Komfort. Qiynalishli bo'lmaydi. Qiynalishlar bo'lmaydi. Bizani sahifamizga obuna bo'lganmisiz? Bo'lganman. Aka 45 suvlari Katta rahmat. sizga. Rahmat sizga ham. Sog' bo'ling. Yo'lingiz yaxshi o'tsin.